Maishiy texnikalarni sotish bo'yicha 2020-yil brendi unvonini olgan ishonch do'konlar tarmog'ining 39-chi filiali ochildi. Mamlakatimizda 11 yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan mazkur do'konlar tarmog'i iyul oyining o'zida respublikaning turli hududlarida 4 ta markazini ochishga muvaffaq bo'ldi. Endilikda yana bir savdo filiali Navoiyning Zarafshon shahrida ham o'z ishini boshladi. To'g'ri, ishonch do'konlar tarmog'i Zarafshondan tashqari Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent, Sirdaryo, Xorazm, Samarqand va Buxoro viloyatlarida ham mavjud. Ammo bu galgi filial mahalliy aholi, qolaversa tarmoq xodimlari uchun boshqacha ahamiyatga ega. Bu Zarafshon shahri aholisi uchun juda ham quvonchli voqea hisoblanadi. Sababi biz ko'rsatayotgan yuqori sifatli xizmat, yuqori sifatli tovarlar aholi farovonligini oshirishga xizmat qiladi. Do'konimizga tashrif buyuring, juda qisqa vaqt ichida o'zingizni orzuingizdagi tovaringizga ega bo'ling. Barcha xodimlar singari yangi ishchilar safidaman. Bizga ishonch savdo do'konlar tarmog'i mutaxassislari bilim va ko'nikmalarimizni boyitib, bizlarga mijozlarga qanday xizmat ko'rsatish haqida to'liq ma'lumot berildi. Biz juda ham xursandmiz. Kelgusidagi yana yangi filiallar ochilish tarafdorimiz. Bugungi birinchi ish kunimizni boshlab oldik. Biz juda ham xursandmiz. Ishonch do'konlar tarmog'ining 39-chi filialida 54 ta ish o'rni yaratilgan bo'lib, bu yerda navoiyliklar uchun 7000 dan ortiq turdagi mahsulotlar sotilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, istovchilar bu yerga kelib mahsulotlarni ko'rishlari, maslahatlarga asosan 15 daqiqa ichida tovarlarni sotib olishlari mumkin. Muddatli to'lov asosida albatta. Bu yerda yana bir holat bor. Agarda tovarlar yoqmaydigan bo'lsa, ishonch do'konlar tarmog'i uning berilgan shartlar asosida yana qaytarib olishlari mumkin bo'ladi. Biz yangi filialning ilk mijozi bilan ham suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik. Men bu yerdan 2 ta tova hamda maxsus idishlarni sotib oldim. Hamma uchun, ayniqsa zarafshonliklar uchun juda xursandman. Hozirda deyarli barchaning ishi ko'p, hech kim kelib biror narsani sotib olishga alohida vaqt ajrata olmaydi. Ammo bu yer juda qulay hamda tanlovlarga boy ekan. Umuman olganda, do'kon ochilganidan bag'oyatda mamnunman. Ishonch do'konlar tarmog'i shiddat bilan rivojlanib bormoqda va guvoh bo'layotganingizdek yangi hududlarda filiallarini ko'paytirib boryapti. Mutasaddilarning ta'kidlashicha, tez kunlarda Samarqand viloyatining Samarqand shahri va Ishtixon tumanida, Xorazm viloyatining Gurlan tumani hamda Navoiy viloyatining Navoiy shahrida ham yangi filiallar ochilishi reja qilingan.